Endilikda haydovchilardan quyidagi hujjatlar talab etilmaydi. Senatning navbatdagi yalpi majlisida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun ma'qullandi. Mazkur qonunga ko'ra, ichki ishlar organlari yoki konsullik muassasasi tomonidan berilgan biometrik pasport, ya'ni ID karta mavjud bo'lgan taqdirda haydovchilardan quyidagi hujjatlar umuman talab etilmaydi. Birinchidan, haydovchi transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjat, ikkinchidan, transport vositasi ro'yxatga o'tkazganlik to'g'risidagi, shuningdek, transport vositasiga egalik qilish, egasi yo'qligida undan foydalanish yoki uni tasarruf etish huquqini tasdiqlovchi hujjatlari, transport vositasi haydovchilarining, ya'ni transport vositalarining egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polisi talab etilmaydi. Mazkur qonun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan imzolanib, belgilangan tartibda e'lon qilingandan so'ng qonuniy kuchga kiradi.